2 million 800 da рабочий iPhone bor yakrakka. Endi hozir рабочий iPhone'larni Impulsdagi narxini sizlarga aytib o'tib ketamiz. Рабочий iPhone, рабочий smartfonlarga qiziqib turganlar uchun bu narxi arzon bo'ladi. 2 marta, 3 marta ishlatilganlar ham bor, 100% yonkisda turganlar ham bor. Oxiridan ko'rib olinglar videoni. Arzon narxda bo'lib turibdi hammasi. Ruslan aka, qani qarsak aytib beramiz baholarni. Bizada необычный narsalardan 16 Max'larimiz, 16 Plus, 16 ni o'zi 14 Pro Pro Max, 13 Pro Pro Max, 11lar, 12lar bor. Bundan tashqari Pixel bor, S25 Ultra, 24 Ultralarimiz bor, Pura 70 bor, Honorni beragamidon flagmanlar bor, Magic degan seriyasi bor. И yangilikimiz Opponi flagmanidan. Bu Fotoapparat. Fotoapparatlardan biri bu. Bu eng yaxshi tushiradigan rasmlari tushiradigan telefonlardan biri. Asosan Vivo'ni konkurenti bo'ladi. Og'ir ekan bu. Narxi necha so'm bo'ladi bu? Narxi 7,5 million so'mdan. Agar shu videodan ko'rib kelamiz desalar, kelishtirib законный baho qilib beramiz. Eng minimal baholardan. Yaqinroq ko'rsat. Yana. Rasmini ko'rdingiz oxiri. Yana soqqol. Yana. Videosini tushirsangiz bo'ladi. Yana rasm tushirish. Yana qoshlar. Yana. Sababi buni fotoapparatni yaxshilab ko'rish bor. Yana. Firmasi zo'r. İçanda turibdi. Bunda H deb qo'ydik-ku. Hozir endi biz hozir nada ko'rdik? Imonda ko'ramiz endi. Yaqinroq aka. Ya. Ya. Nima qaranglar. Yaxshilab ko'rib boringlar. Yana ko'z. Yana ko'zni kipriklar, pastdagi kipriklar. Yana. Ne ko'zni usti. Masofadan tushirib turibsiz hali. Eğer gündüz günü tushirsangiz-ku dumam zo'r bo'ladi bu. Xo'p, Xitoyda eng kuchli brendlari bor. Oppo, Vivo bo'ladigan bo'lsa, Xiaomi bo'ladigan bo'lsa, uchisi eng zo'r linza ishlab chiqaradigan. Ya'ni İş yerini tushirdim hozir, ish yerini tushirdim yana. Endi nima qarang yana. Yana. Yana sochni o'sishini. Shu daraja telefon. 7,5 million so'm. 7,5 million so'm. Necha yil ishlatilgan bu? Ko'p emas, 3 oymi 4 oy ishlatilgan. Xitoydan. Shundan shunga garantiya berib bilasizmi siz? Ha, конечно, bizada любой telefonga garantiya bor. Bizada yana Vivo X100larimiz bor, Oppo, Honor, необычный Pura 70, bular ham rasm bo'yicha chempion. Необычный telefon kerak bo'ladigan bo'lsa, Xitoydan zakaz etib oldirajak bo'lsangiz, murojaat etsangizlar, tashkillashtirib bera olamiz. Xitoydan рабочий oldirib bering desak necha bo'ladi? Uni ham iloji bor. Iloji bor. Necha vaqt oldirib berasiz? O'rtacha 2 hafta. 2 hafta. Грубый 20 kun. Грубый 20 kun. Грубый. Tushunarli. Implus. Tozasimi, рабочий simi bor. Implus Sunnat endi ekranda telefon nomerini qo'ydik. Gaplashib olinglar. Sizga kerakli xolang toza telefon, xolang рабочий telefon. Hammasi variant topib beradi. Menga uyima akam ishlatmaka yoki opam ishlatmaka, endi akam opam uyda aqtiqlar bor, urib so'kib, vana tart, bana tart. Shuning deganda 1 million 1,5 so'm o'rtasidan necha telefon taklif etasiz? Telegram bo'lsin, endi bolalarni aldamaka YouTube YouTube bo'lsin, bir multik sultik bolalarni uxlatganda urib so'kib ishlatadilar lekin. Ayamaydilar bolalar uyda. 1 so'm 1,5 so'm. Urib so'kib ishlatmaka 1 so'm 1,5 so'm atrofida bizada zo'r modelimiz bor. Realme'dan Honor'larni bilasiz hozir urib so'kib ishlatadigan telefon. Shuni arzonchi varianti. Buni ham urib so'kib ishlatsa bo'ladi. X60 bo'ladimi? C70 bo'ladimi? Bularni ham urib ishlatsa bo'ladi. Urib so'kib ishlatadigan brend bu ham bunchalik doniq emas, lekin xususiyatlari shu, narxi arzonroq. Shu Telegram, mana shu nima bo'lsa bo'ldi. Hamma narsasi bor. Urib so'kib, issiqda Azob berib ishlashib, ishlatmaga. 2 metrdan tashlab berishingiz hamma vaji bor. Narxi necha so'm buni? Narxi Arzoni necha so'm, qimmati necha so'm? 1 million 700 ming so'mdan boshlanadi. 1 million, 1 million 500, 1 million 700 ming so'mdan boshlanadi. 2,5, 3 milliondan bor. 2,5, 3, 1,5dan arzoni bormi? Ha, buni desam bor ekanmi? Голубка sam bor ekan. 1,5dan arzoni yo'q. 1,5dan arzonni. 1,5dan arzondan urib so'kib ishlatadani yo'q. Apashlab ishlatadi bor. Apashlab ishlatadani bor. Vaqt sinib ketdi, belim singan bo'g'ay. Uni emas. Uni emas, uni emas. Qo'rqmay ishlatsa bo'ladi, lekin ya bolalarni qo'lına berib turib, zing'i berib, короче aytganda yotib turib Ishchilar, o'ynab. Misol singlim bor, og'am bo'lsin, davlat ishida ishlaydi, oddiyroq bo'lsam bo'laveradi. Samsung. Qaysi modellari bor? 17 eng ходовой imiz. Necha so'm? Samsung A17 den bugungi narxini aytadigan bo'lsam, Примерно aytavering. Ishindan ishingga don sotilib turibdi. Примерно 2 million atrofida sotilib turibdi. 2 million atrofida. Ha, 128 liki. Davlat ishida ishlaydiganlar endi аккуратный, normal telefon. Аккуратный, zo'r telefonlardan. 1 million yo'qmi telefon? 1 million telefonimiz yo'q, bor. Qaysi bor? Yana Tecno bor. Zo'r. Infinix Sovg'aga. Bor. Sovg'a qilmaga. Infiniximiz bor 1 million. Shunga arziydigan og'aynilaringiz bor, jo'ralaringiz bor, chiqanlaringiz bor, sovg'aga zo'r. Necha so'm bo'lsa? Smartphone. 1 million atrofida 1 million chiqadi. Atrofida bor shu gap. Ha, Redmi'ni A5 bor keyin. Память 64lik bo'ladi, lekin bularni 1 million atrofida память 64lik. Shu ishlatmaka Telegram, alo alo bo'ladi. YouTube ko'rmaka bo'ladi. Misol singillarimiz bor. Og'am aytadi, ukang o'qishda o'qib yuribdi, bir Telegram bo'lsa bo'ldi. Chiqqanlarini yangi gruppasini tashlab tashlamaga ishlayamajini. Bo'ladi shu 1 million atrofi. Bemalol. Yana? 1 milliondan telefonimiz assortimenti bor. In plus tabi sumni tenda. Kechki soat 11 gacha ishlaydi. Kechda ujinatingdan bolalarni olib, biyimni olib keling, ko'rib olasiz, tekshirib ko'rib olasiz. Oldinda katta площадка, стоянка bor. Mashinani qo'yasiz, aylana surasiz. Endi bunda moyibkachilar uchun nega ketadilar, охота ga ketadilar. Ish telefon joning nazagandan yoki baliqqa ketgandan suvga tushib ketadi va boshqasi bor. Yomon zo'r telefon. Ham batareyasi ham 3 soat yotadigan buni. Zaryadi zo'r. Panarga evazina. Buni og'amlar bir ikkisi ishlatdi buni. Zo'r. Yine bol taksik qo'yadi. Joni katta narsadan bu. Laqabi tank. Tank yine. Laqabi Başka tank. variantları bor. In plus sizga kerakli variantlarni topib topib beradi. Arzonroq desangiz u bor, qimmatroq desangiz u bor. Qimmat telefonni bo'lib berara ber, рассрочка ber. Men davlat ishida ishlayman desangiz, unda скидка ham taqlab beradi. Davlat ishida ishlayman desangiz bo'ldi, unda bir 20% mi, 15% mi shunday скидка lar ham bor. Uni ham taqlab beradi. Ekranda telefon nomerini qo'ydik. Qarsa gaplashinglar darrov. Salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishguncha.